Salom alaykum hammaga. Xo'p, bizaga nima deydi buni chup ber deydimi? Go'sht maydaligi keldi. Eng yaxshisi kachituvasi yaxshisi keldi. Xo'sh. Idishlar ham nerjay ekan mana. Xo'p, bu chup ber. Mana bunaqa sinib ketavergan, buralib ketavergan. Go'sht maydalashadi. Oshxonani chup beri bu. Stolovoy oshxona. Bula faqat yomon tarafi go'sht maydaladiganga epoksidni simoloq quyishgan. Mana maydalanib ketaveradi-ku. Bunaqa qilmaylik hech qachon. Izolenta qilishgan. Bitta izolenta mana bunaqa unaqalar bo'lishi kerak emas. Bu epoksidni simoloq hisoblanadi. Suyuq chinni degan narsa epoksidni simoloq quyib qo'yib qotirmoqchi bo'lishgan. Bunaqa qotirmanglar. Endi go'sht ko'p berishgan. Bu mamuniz chidamagan. Nimaga go'sht ko'p berishgan? Tezroq ishlab, tezroq aniqlaydi, maydalashga harakat qilishgan. Mana mamunisi yulinib ketgan mana. Mana mamunisi yulinib ketgan mana. Mashitdan ishgacha plastmas bo'lgan. Mana plastmasini o'zini izlari ham ko'rinsa. Mana izlari mashitga tushadigan bo'lgan. Daje shularni yulib olgan. Bular mana bu bir-biriga kiyiladigan chup ber bo'lgan, pichog'i qattiq nagrishga tiralavergandan keyin majburlab siqib, xomitlab qo'yib, izolentalab, mana bunaqa xomitlab tashlab, shunaqalar qilib tashlashgan, manaqa chup berlarni, go'sht maydalagichlarni iloji boricha kamroq beringlar. Ko'p bersanglar, mana shunaqa maydalab sinib ketadi. Buni majburlab epoksidga quyishgan, xomitlashgan, izolentalashgan, oxir mayda sinib ketgan. Birinchidan nagruzka berish kerak emas. Ikkinchidan epoksidni simola qilish kerak emas. Bu tushsa go'shtga qo'shilib ketadimi? Nima bo'ladi keyin? Kim yeydi uni? Epoksidni simola. Odam yeydi-ku. Kuchiga emas, mushiga emas degandek. Xo'p, izolenta o'rashgan mana bo'lmaydi. Bunga nagruzka bermaslik kerak. Nagruzka bersanglar shu ahvolga tushadi. Oxiri yog'ini mahkam qilishgandan keyin nagruzkaga chidaydigan qilishgan, go'shtga chidaydigan qilishgan, betlar sinib maydalanmasdan mana bu yerda uzilib keta qolgan. Ko'rdinglarmi? Endi biza mana buni bu mamlakatga tushadi. Mamlakatga tushadigan bo'lgan. Shuni shutga qilamizda. Mana mana bu nerjevika turbadan shu nerjevika turbani ombetga bunda qo'yib buni suvarkalab mana bu pichoqlarni mana bunga qo'yib suvarkalayman. Bitta bichaki, bitta bichaki, bitta bichaki, bitta bichaki. Mana plastmaslardan sindirib olamiz endi. Shu sindirib olib pichoq o'zini mana shu nerjevika turbaga suvarka qilamiz. Atayin nerjevika turba olib keyin nerjevika turbadan qilib beraman. Epoksidni simola, ani izolenta, izolenta qilib yomon qilib yurgandan bu yomon narsada epoksidni simolalar. Yomon qilib yurgandan mana nerjevika tabiiy deydimi nima anu ekologistki toza deydimi nerjevikada bitta yuvilsa na zanglaydi na boshqa bo'ladi. Na korroziya oladi. Nerjevika zo'r narsa. Shuning uchun mana idishini ham nerjevika qilgan mana. Endi to'g'ri bu nagruzkaga katta kuchga kuch qolmagani uchun yengil kam-kam go'sht solib qilishinga bo'ladi degan o'zini misol uchun necha kilami yo necha yuz grammi go'shtga mo'ljallangan bular kelalab sug'orishganmi tezroq bo'laylik deb. O'shaning uchun bular chidamagan. Endi bu chidaydigan qilib betni qilishgandan keyin mana bu kallasi uzilib ketgan. Kam-kam chiqaramiz deyishadi, lekin kallasi nimaga uziladi? Bu zavodni o'zi moslashtirgan shuncha kela unaqaga. Shu uzilib ketgan. Shunaqa gaplar endi xudo xolisa to'g'rilaymiz. Mana xudo xolisa chup berimiz bitdi. Enerjiyali bo'ldi hamma joyi.
Mana. Bu ispitani endi ko'ramiz. Kichkara kilimli bo'lmaydi, svarkalar ham hammasi shlaglar nerjiyki, buni qum qog'ozda yaltiraydi, bu svarka joylari hammasi. Ishqalab, yaxshilab qum qog'ozlansa mana shu holatga keladi. Hamma svarka, parka, balobatlar yub, tegidagi plastmas to'g'ri o'ziniki. Bitta aylanishga fitraplaz ishlatilgan. O'shaning uchun shu fitraplaz o'zinigini qo'ydik. Mana mana shu narsani yasadik, xudo xolisa. Mana shunaqa ishlab o'sib kelaverasizlar. Sinib ketgan, boshqa qilib ketgan, pichoq chidam otgan bo'lsa, mana temirdan, nerjivikadan yasab beramiz qo'ldan kelgancha chiroyli qilib. Olib kelaverasizlar. Mana o'xshadi. Endi bu spitanani hali o'tmadi. Endi spitanani o'tkazib ko'rsak, endi bilamiz. Qanaqa maydaliydi, qanaqa ishlaydi ko'ramiz endi. Xudo xolisa yaxshi bo'ladi degan umidda biz. Mana jupperimiz. Ichida turibdi pichoq. Mana aylanadi. Xudo xolisa go'sht maydalashlarga boshqa qilishdagi mumkinchi ketmaydigan, o'lmaydigan bo'ldi xudo xolisa. Ko'ringlar. Qo'ldan kelgancha. Endi buni faqat ish qoldi. Melki qum qog'oz bilan buni suvga sovolib, yaxshilab ishqalab, mana bu holatga keltirilsa yaltiratib, xolisa ishlaydi. Bu bizning ishlaklarimiz hammasi nerjivika, argon svarkada quyildi bu narsalar. Argonlidi. Endi xudo xolisa menimcha ketmasa kerak. Keyin ekologiski toza deydimi? Shu nerjivika toza anaqa hisoblanadi-da, anu plastmasga ibokisga quyishgan, ko'chirishgan, qilib tejashganda. Bu zo'r bo'ladi endi xudo xolisa. Mana shunaqa ishlab o'zib ko'rasizlar. Qo'ldan kelgancha to'g'rilab beraveramiz. Endi biz bittanidan o'tsa, ko'ramiz qanaqa chiqadi, qanaqa yo'q. Ishlaydi umidimiz. Mana shunaqa chupper, kuchper, sukjman ketibdi-ku. Shunga o'xshash ishlar. Mana bunaqa xalidinlar, voy, ichkaridagilarga katta xalidinlar bo'lsa ham, olib kelsak beraveramiz. Mana bunaqa aristonlar ham yasab beraveramiz. Nerjivika olib kelishdi, ariston bo'ldi. Juda chiroyli ariston chiqdi, lekin nerjivikadan bo'ldi hamma joyi. Zanglab paynab ketmaydi. Uni ustini stiklovata bilan, penalar bilan o'rab tashlashadi. Xudo xolisa o'tpeti zanglab tishiladigan bo'lmaydi. Chunki nerjivikadan bo'ldi hamma joyi. Xudo xolisa shunaqa ishlab o'sib ko'raverasizlar. Shunaqa gaplar kelib qolar. Mislaba chiqqanlarni sinib ketayotgan bo'lsa, bemalol olib ko'raverasizlar. Endi spitanamizdan o'tsa bo'ldi. O'tadi bemalol go'sht maydalaydi, svarkalab qo'yilgan pichoqlar. Aylansa maydalanaveradi-yu. Xudo xolisa yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, e'tiboringlar uchun kattakon rahmat, tinch bo'lasizlar. Shunaqa ishlab o'zi olib kelaveringlar, xudo xolisa qo'ldan kelgancha qilaveramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Rahmat hammaga e'tiboringlar uchun.